Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Yana biz Malibu Captiva qatorlaridamiz. Sergeli avtomobilimiz o'rda. So'ralgan avtomobillarning to'g'risi Rossiya turibdi, ko'rinishdi. O'zimiz bratlarga qaraydi. Ko'rsatib o'tib ketamiz. O'tgan safar ko'rsatilgan videoroliklar bor. Bunda ko'rsatilmaydi. Yangi avtomobillarni ko'rsatamiz. Akalar, yo'qqaniga telefon qilib o'rasizlar bemalol. Aka, assalomu alaykum. Sarchimasmi? Sog'lom yashang, tinchimiz. Siz nima edi? Sultonali. Bo'ldi, Sultonali aka. Yangilari bor-a? Yurmaganlar bor, obunachilar ko'rsatib o'tib ketamiz. Akalarimizda ikki xil yo'l bilan sotishadi. Birinchisi naqd, ikkinchisi yetmasa avtokredit qilib beraverasiz. Ikkinchi bozor. Bo'ldi. Yilingiz nechidi buni? 2018-yil. Bo'ldi. 2018-yil. Ha, atmosferi nima to'ra bu? Bo'ladi. Mana shunisi. 2.4 atmosferni o'tgan safar o'qlarni ko'rsatdik, qorasidan ham bor. Tozami aka bu? Toza, qora, oq, har xil rangda. Har xil ranglardan bor-a. Sof savdoni ofisga keldik. Soqolga 1 oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan massajni rollerini olib ketyaptilar. Qosh soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalyaptilar. 200 dan ortiq paraziti tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan, ichish chekishni tashlashga yordam beradigan. Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan. Butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Xo'p, kamroq yurganmi deyman aka bu? 50 ming kilometr yurgan. Bo'ladi, 50 ming kilometr yurgan. A bir skidka qilib narxini ayting, brat buni. Skidka 26 ming beraman. 26 ming? Bo'ldi. 56 ming kilometr yurgan avtomobil aka, mayli bu. Ko'rishingiz mumkin, ideal. Kaltaklari yo'qmi aka buni? Yo'q, yaqin mashina radni bir tomchi grafikasi. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodardan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydi. Bizning aloqa raqamlarimiz ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. Aha. Kraskasi yo'q, radno. Toza. Tonirovka tozalashlari bor, oldi bilan. Oldi bilan polisning ruxsatnomasi bor. Qilingan. Akalar, mashina tayyor. Xudo xolasa minasizlar bo'ldi. Mana 2.4 motor. Tegmagan. Yangi detalki patranninglarni ham ko'rasizlar. Ideal. Avtokredit qilib bersan ich bilan chiqadi aka. Avtokredit bersa. Aha. Boshlanish to'lovi 13% yilligi 13% minadi. Yilligi 13% dan. Aha. 26% emasmi? Yo'q, 26% nimalar? 26% Ha, yillik to'lov lekin 23 ha? 13 ha? Bo'ladi. 3 yillik 39%. Xo'p, bu shundan nechta pul bilan chiqyapti aka bu? Boshda 30% bo'lsa, 9000 chiqadi. 10 ming dollar bilan ha? Bo'ldi. 2018 obunachilar 10 ming dollarga impar. Bosaverasizlar, albatta avtokredit, qolgan narxi, to'liq narxi. Bu mashina 10 ming bilan. Bu mashina 8.5 ming, 9 ming bilan chiqib keladi. Ha, 8.5 ming bilan ham chiqib uradi. 8.5 ming, 9 ming bilan chiqib keladi. Agar yangiroqlari bo'lsa, ular уже 10 ming, 11 minggacha cho'zilishi mumkin. Ular primer 2022-2021 yil olamiz. Ha. Ular cho'ziladi 11 ming, 12 minggacha. Taqqa to'ladi-da. Shunda oyiga nechta tushadi birinchi oyga aka? Birinchi oyligiga to'lov bo'lmaydi. To'lov bo'lmaydi? Aha. Keyin 35 oy to'lov. Ha. 6 milyondan çıkışım. 6 milyondan ha? Narxiga qaraydim. Narxiga qaratirim, nima ketaveradi. Mashinaga qarab narxiga. Bo'ldi. Obunachilar, akalarimiz telefon raqamlari bo'ladi. Telefon qilsangiz yana kelishaveramiz. Ko'rsatmaganlarimizdan qaysi Sultonlar aka yana? Ko'rsatmaganlarimizdan mana. Xuddi shu mashina, 2.4 bu ham atmosferli motor. Bu ham 2.4 atmosferli ha? Bu 27 ming. Bu 28 ming. 18 ming aka bu? Bu 18. Aha. 28 ming aka 14 ming kilometr yurgan. 14 ming yurgan. Ha, yangi mashina. Bo'ldi. Yap yangi. Buni puli chaki? Buni puli aka 28 ming. 28 ming? Kam bu. 700 yurgan Captiva ham bu. 700 km yurgan. Aha. Yangi mashina. Xo'p. Toza aka bu. Avtomobil top toza do'stlar. Petno-metno o'rganmi? O'qiyotgan bu seni. Yangi deb turibdi. Cho'tki. Xo'p, narxga kelishamizmi aka buni? Kelishamiz. Kesilni narxdan tushib beraveramiz, ha? Bo'ldi. Xullas,
oq, qorasi, hammasidan ranglari bor. Trekerlar bor. Mana bu yurmagan katta yo'llar ham sizda. Yurganlarimiz bor. Yurganlari bor katta yo'l. Yurgani bor. Bular nechta bular chiqadi, aka? Aka, bu anig'i 11500. 11500. 11500 shunchalar bilan chiqib keladi. Captiva. Captiva. Yili 15 mi? Yili 18. Oxiri chiqqan. Ha, bu eng oxirgisi ha, 18. Yana 700 km bunaqa mashina. 700 km. Yangi bu turgan. Hoppale. Kichkina motor do'stlar. 2 tur motor. 2 turligi, 3li emas, 3liklar u yili eskida chiqqan. Rasmot ham kam. 5dan keyin. Buni 17-18 km yo'q. Bo'ldi. Naqdga ham arzon o'qib beramiz aka. Naqdga bo'lsa, naqdga ham, avtokreditga ham naqdimiz bir xil. Avtokreditga ham naqdga ham bir xil. Aha. Xullas, bratanlar, mana shu yerda shunday bir mutasaffar hammasidan, hammasi akalarimizdan shu telefon qilsangiz, yo'lda qilib kelishimizga yetar. Qanchada bitadi aka ishlari? Ishlari aka bir kunda, bir kunda ichida. Bir kunda ichida ketildi. Hal bo'ladi, ha? Telefon raqamingiz nechi? 33li 531 11 16. Bo'ldi. 33li 531 11 16. Mana shu raqamga telefon qilsangiz, obunachilar yo'lidan qilib kelishirga ishora. Obunachilar, Azmo, Malibu, Impala, Captiva, Kurur, Zirikdug degan insonlar uchun Mercedes jinsi bor akalar. 2008-yilda ishlab chiqarilgan 6.3 motorligi. Bunaqasi vobshe kam chiqadi. Mana karbonni lekin yorishibdi. Hop, kraska radnoy, okey, top toza. Bo'ldi, kraska tegmagan, akalar. Ideal holatda ko'rayotgan bo'lsangiz, narxi ham zo'r, akalar. U ikkita Impaladan yaxshi, ikkita Impaladan yaxshi. Menga hali o'zi bilasizlar. O'zini sakadiskasi do'stlar, toza yumshoq bo'lib qo'yilgan. Mana avtomobilni ichki salonlarini ko'rinishi. Bu yerda ma'lumot bor ekan, okeylarni hadeb gapirib turavermaymiz, sekin ko'rsatib o'tib ketaveramiz. 2008-yil do'stlar, AMG 6.3 motorlik. 6.3lik. Ovozini bitta ishlatsizlar, tamom ishini bo'lasiz, jinni bo'lasizlar do'stlar. 117 000 km yurgani 99 393 0110. Ee, bu yerda do'stlar 38 000 dollar sena. Kraskasi radnoy AMG 6.3 motorligi. Hop, salonni bitta ko'ramizmi akalar, mehr beramizmi? Mana ichki salonlarni ko'rinishi, sidinlarni qaranglar, ideal. Cho'tki turibdi ko'rayotgan bo'lsangiz, zo'r. Ee, mana salon. Uxti! 320 km tezlikda soatiga harakatlanadi. Prosta jinni qildi do'stlar. Audi sistema klimat kontrollari vobshe gap yo'q. Prosta do'stlar, prosta gap yo'q. Shuni motorni ochsak akalar. Qani mana. Bo'ldi. Motorni ochib ko'ramiz. Lekin mana tablosi jinni qildi. Kimga ko'ryapti akalar mana? Kimga ko'ryapti? 320 km soatiga tezlikda harakatlanadi. Klass. Orqalari mana bunga nima deysizlar? Obunachilar klimat kontroliga. Bo'xon bir orasizlar-da. Salon endi gapirmasa ham bo'laveradi. Ideal. Yo'q qudik. Motorni bitta ko'ramiz. Yomon lekin. Gap yo'q. Cho'tki. Hop. Shineta o'rtamizda. Ko'tarib qo'ychi. Hola, ko'tarib qo'ychi. Qani? Bo'ldi. To'xtab tur. Hop, qani? Og'irroq-da bu. Bo'ldi. Oho! Obunachilar, AMG 6.3 avionli motor. Bosishga tezlikni yaxshi ko'radigan insonlar bo'lsa mana, ko'rinachi. Benzinga chidasangiz bo'ldi. Oldilari ham vobshe ideal turibdi. Hop. Ko'p endi ko'rsatmaymiz, ko'rsatib emasmi? Yo'q qo'yamiz. Sekin ma'lumotlarni olaverasizlar. Ovozini ishlatamizmi akalar, nima deydinglar? Bitta ovozini ishlatamiz. Okey, bir bosib qo'ying endi bir. Ovozini yurgizib qo'ying. Shartmasmi? Bo'ldi. Akalar, telefon qilib, yo'q, endi gaplashaverasizlar. Obunachilar davom ettiramiz. Malibu Premier so'ragan insonlar uchun marhamat, ko'rsatuv o'tishda davom etamiz. Akalar, 2021-yilmi do'ki? Bo'ldi. 2021-yil avtomobil 5000 dollarlik tuningi bilan birgalikda sizlarga beriladi. Xudo xolsa, hech narsa qo'yib turib. Ey, bu yo'lda o'ka messi kutib o'tdilar, ko'rasizmi seni? Hop,
Avtomobil 2021 akıllı polisli şumazası kılıngan. Amortizatörler Mirstiki. Diskelerini kullanırsam, sakal diskelerini neçe razmırdı? 20 razmırdı. Volon diskelerini koyup, çıralı kılıngan dostlar. Kraska, stoza. Külün içi bir loke mi? 34.000. Buldu. 34.000 dolarda. Şu birlerdi. Glansı stokalar polisli. Yani rufka dostlar koyduken bu şeyine. İyi bana içki salonlarının kurunuşu. Çiholla kılıngan akıllı. Kımmat Çiholla'dan koyduken bu şeyine. Hopali 18.000 kilometre yürüyen avtomobil. Hop. O gapı o brat. Hop. Diski yomona yaraştı peki. Şu okey. Salam olayım. Sertim olsun. Olup durup rasvot kılayım ben de gelin solda bu ise obun açıda. Hani şimdi yaptı. Avto olam okey. Hop. 2 litrelik turbo kompresör dostlar. Turbo kompresör. Okey. Sence yine sol olsun. Akela bu yolda obun açıda. Salam olsun. Salam olayım. Yomonlar chiqargan. 36 mingdan chiqirlar-da, okey? 36 mingdan. 34 ming. Ha, 34 ming. Opale. Telefon raqamingizni aytingchi-da. 4-0-125. 99-dik 4-0-125. Bo'ldi. 4-0 2013 dediniz mi okey? Hop, 2013 yıl avtomat korupka avtomobil dostlar. Hyundai rulla koyulgan, sidinege Çiholla katalgan korupken bu sene dostlar. En kızığı avtomat korupka dostlar. Sorakan insanlar olsa bana marhamat. 236.000 kilometre yürgen avtomobil dostlar. Sastiyanlar zor. Kraskas toza okey bunu? Etti de bora. Boldu. Sakatis kılığa koyup akele çiroyla koyulgan. Yaşı, ligi sığa bora avtomobil eken akele kuru orası da makul kesildi, dofalısının arkında çubiramız deyişti. Hani motorlar yam, olduları, kuretken bu sene sütülleri tınık olatı durup getirdi. Narkı, 5.000 dolar çubiramız deyişti akele, kamı bora eken akele işledi. Tane rufkelen tortuk bulu eken, ruhsat normalar geçe bora? Ruhsat norması geçe bor, şimdi olup durup, hadi o seni buldu. Hop, onun orkası da en kızığı, dostlar. Numara oldu, takıla kuyunacı benzin kolonkalarını koyup, aparatörlerini yığıp, çıralı yıkıp buluyor. Kullas, sastan asur, kızıkkan insolla, telefon rakam kollarımız boğulanıp, kilişine mümkün bolar. Rakamınız ne çıldı? 98'li. 3-7-39-49. 3-7-39-49. Telefon kılı orası, dostlar. Yani kamı bor, kilişler. Obunachilar, davom etamiz. 2011-yilda ishlab chiqarilgan Chevrolet Matiz avtomobili. Bitta ko'ringlar-chi, hatto yana ena markalar yuradi, siqib bo'ladi deb porlayverib. 2011 kraskasi toza mi yoki buni? Bitta oldi, kirlovda bor. Ha, bitta oldi kirlovda kraskasi bor, ishga o'tmagan-a? Xo'p, ishga o'tmagan. 2011 puli yoki buni? 4.5 ming. 4.5 ming kami bor-a? Xo'p. Mexanika, akalar yurgani 94 ming bo'ldimi? 142. Ha, 342 ming ekan, 9 ko'rindi bu yoqdan. Matafonlari bor. Kapotini ochib qo'yaymi, okey? Hop, akele kraska mash kirlovda, eshigi o'tmagan. Matiz so'ragan akalarimiz uchun addenni bitta ko'rsatib yuribmiz, da. Aka, bosing. Qanday esa-ki, charchamasdan. Obunachilar. Bitani bor, 3-chi paketlarni akele ko'rayotganmiz endi. 400 gigalitrlari bor. Konteynerlargacha bor ekan. Yo'q, ko'rdik. 4.5 ming dollardan tushib beramiz, deyshti obunachilar. Kimga yoqqan bo'lsa, Matizchilar telefon qilasizlar, taxtadan kelishaverasizlar. Biratdan telefon raqamini so'rab qo'yamiz. Telefon raqamingiz nechida, aka? 99-lik. 99-lik 391-77-57. 391-77-57. Aka bozorni desin. Salomat bo'ling. Yana yopilmadi. Obunachilar, ko'ringlarchi, yana Matiz faqat bunisi qorasi bo'ladi. Ko'ringlarchi, yomon turar ekan-a, qorasi ham. Xo'p, 2013-yil avtomobil. Akalar bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Ko'rib olasizlar, chiroylik tyuninglari qilib bo'lgan.
Moshina Sebastianas ideal holatda ko'rayotganmiz shunda. Porsche dizaynda rulga qo'yilgan, tarfidan usti chexollari bor do'stlar, video regulator, excursive jack, magnetofon degandek 221 000 km yurgan avtomobil, orqa oldini ochib qo'yamiz. Chotki. Toza okey traskasi buni. Kapotining ustida bu. Bitta mana shu kapotining ustida traskasi bor, qolgan taraflari toza. Gazi bor, akalar ko'rayotganmi seni mana padramnilari, sutilari hammasi tiniq holatda. Ha, bo'ldi akalar, yap yangi almashtirib o'tirmaysizlar. Ha, bu yerda ma'lumotlari ham bor ekan. 2013-yil gaz bor, 221 000 probek, 99 lik, 835 59 35. Mana shu raqamlar xizmatda bo'ladi. Telefon qilsanglar, obulachidan narxdan kelishib olasizlar. Yak 30% di tanirovka, 15% di urib bo'lgan, orqada 100 manetlari Aquaprint. Yine çok. 13 deyişti, okey? Hop. Dostlar, 65 TL'lik metan, iyi bir oda Kenworth kolonkala koyulgan. Yine bana salonu. Şirroli minnadi ona ekran, ne kele? Hop. Telefon rakam ekranı ne kele? Boğlanı orası da. Kim ayetti? O teydi ya.